Namert barasından Urus Vali Hamiyab'dan hazır Türkiye İstanbul'da yaşayan dostlarımız Allah nadar mahtum buyurdu. Dostları Hemidullah Dikke Allah verdi şartta Rahmet Kulu Hamiyabi hayırlı aşpez bilen safar geldi şartta gameştim. Hoş bulsun ulan Nebi Hamiyabi oğlunda. Ardış vermeydi namert dost bilen kadir dana Allah nazar mahtum gabul Hamiyabi'den nişana Hamidullah Dikki düşedi bizim dilge namerdi bir gayratlar her dadım satar pulga asla valdan galat namert gezdemat kılsak Allah verdi can şatsak besbillege hoş bulduk Tariqatga tabini yangi tapding babini dostga namatlik yap rahmat qul Hamiyabini yuragingda borini aytmasang ham biladi xayrla joni ashbal do'stga damat qiladi rost qolginangdan tutib yursam do'konma do'kon safar keldi shattag'am Hamiyabiga qadrdon pulga satma bir do'stim ro'yini Qizil almoni naqshi tomda o'qiydi baxshi Pokistonday mamlakatdan bir marta tarvoy yaxshi Baksiya pulni solding tamburalarni chalding bir javonda qiygan qanday namatlik qilding Musafir javollarim qo'ygin xo'sh bo'lsin mendan Shil hosiyating bo'lsa hamma odam bezor sendan Uzumlariga bog' bo'l, yig'aylariga dog' bo'l Do'stga jalloblik qilma, binomiz uzoqroq bo'l Qo'lingga qalam olib, she'rlarni bitib bersang Do'st jallobni molidalar kimga sotib bersang tutib aylantirdim bozordan G'azalga davo qilmang bo'lmoqdim Allah nazardan ochilib gullar so'ldi yodgori g'azal to'ldi bir tadanmadi kelib menga qo'monda qildi korxonani nomiga surilgan davroniga boshqadan gumon qilmang
boshingga tushadi bir mushkul ish. Taradiga vapalang xirmondan oldi qallang, og'ajon deb yalvarib aytaman kelgan pillang. Hech kim e'tibor olmaz sen aytgan so'zlaringdan, yalvarib kelgan pillang bosaman ko'llaringdan. Hayraydan aytay javolan shirini, tamom koring ishtiba aytay qaysi birini. Tamburaga toriydi, ko'zlarga xumor edi, mundaq fikr qilmadim, yaxshi umidim bor edi. Ochilib gul to'lami, aysam qoring kelami, tar bo'ldi chigitini ko'rmay tanab bo'laman. Vadimga zarar qildi, nodik yodda urganim. Yurak chirib qavimdek, o'laman bir dard bilan. Do'stlarim nasihatchil, do'st bo'lmang nomard bilan. Gardandagi patini, imdod qilgan xotini, arkalaga bir xiyol qiladi xizlatini.